Yaxşı mısınız? Assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. Yaxşı mısınız? Oh, yığlamayın sizinim. Hali ki organik gitmez. Uzu başı düşüne kabul edin. Yığlamayın, hop mu? Anıma. Menge okşagen bir farzant mısınız? Ya bak uçiz yok mu? Ha? Bak uçim vardı. Ailem vardı. Farzantlarım. İrem vardı. Şirin yine onam vardı. Yıklamayın. Nazi, şimdi bu yağı yeni makalamız. Dadam utup iki xonali uyda oyim bir uzları kaldılar. Boyu aldılar ki haber olgani borgandim. Yıklap utupdılar. Oğlum hak, kolumuzdan nimayam kelardi. Bilesen ku, oyum dedemge cüde boğlanıp koyandılar. Hatta biz iki kegeller diyen bir kişiye miyot koymazdılar. Menem oyumunu öyle yapman. Nima kılış ki ham hayır olman. Mende iki de oğul. Şu kattasını oyumu kullarge ülantırıp bir ay mikan deyip öyle budurman. Zirikmay, o ara bolu budurardılar da. Oy, opa. Oğuliz hali yaş ku, endi 25'ke kırdı mı yok mu? Oy, nima kıptı? Bu tengilerini bitti ikideden bolası bor. Şunge bir yığılsak şunu maslahatını kıvalardık senin. Hop, opa. Dadamı tuprakları sal soğusun. 15 gün otmay, yugurup borsak. Oyum nima deydi lan? Ha, bu gapingda ham jon bor. Mayli opa, jon maslahatlasharmiz. İşke barışım kere. Ha, sen ham üniversitede kafedra müdürü bölgeninden beri kamnama olup gittin. Odamı pulu kopayganda jigardan uzoqlasharkan mı? Deyman de. Vay opa ey. Çakola degen gaplaringizni ko'rishganimizda da aytarsiz. Hop. Mayli, hop, xayr. Noinsof. Gapini qara. Katta hovlida tursa ham ko'zi to'ymaydi buni. Och ko'z. Onam bahona didor g'animatda. Otni vaqliroq qamchilamasam uydan quruq qoladiganga o'xshayman-a. Voy. Voy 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 ey. Uf. Mol de ichibsiz a. Sasib ketibdi xona. Toza havo kirsin. Voy menga qarang, yotaverasizmi, a? Menga qarang. Ey. Hey, turing, turing. Uf. Abba. Nima uchun qolading-a? Gapim bor sizda. Juda ham muhim. Siz bu yerda har kuni ichib kayfingizni surguningizcha, u yoqda bo'lsa, opam uyiga katta jiyanimni uylantirmoqchi. E? To'y bor ekanda, tekin qotar bor ekanda, xotin. Odam har narsa bo'lgani yaxshi. Siz ham o'zimda uyim, joyim deysizmi? A? Agar men dadamga mana shu uch xonalini yalinib iltimos qilib harakatim bilan oldirtirmaganimda, biz haligacha bir xonali katalakdek uyda yashardik. Hammasi meni mehnatim bilan bo'lyapti. Dada jonimiz xudo rahmat qilsin. Mujikmisan, mujik odam edi-da. Alloh rahmat qilsin. Ha, faqat dadamiz mujik edi-da. Menga qarang. Opam oldida. Ulardan oldin biz harakatimizni boshlashimiz kerak. Oyimni uyi sottirib, keyin biznikiga ko'chib kelishlariga ko'ndiraman. Uylarini esa bir amallab sottirsam, puliga qizimizni uzatamiz. Bilganingni qilaver. Sen mendan bir marta ruxsat so'raganmisan? Siz qo'l ostingizdagilarga buyruq berib o'rganib qolgansiz, xonim. Biz ham sizning uyingizda yashaymiz-ku. Kesatmang, xonmi. Men hozir ishga boraman. Ishdan qaytishda oyimni o'zim bilan olib kelaman. Shirin bir ovqat qilib, gaplashib o'tiramiz. Shunda siz meni qo'llab-quvvatlab olishingiz kerak. Voy oyijon, qizingiz har doim sizni eslab yolg'iz bo'lganingiz uchun xavotirdilar. Bir o'zingiz qolib ketganingizga qizingiz kechasi bilan uxlay olmayapti. Yuraklari siqilib chiqyapti. Xavotirda deb aytasiz.
Yana tinchini yo'qotgan. Har kuni oyimnikiga borib kelib, men bilan janjallashyapti. Undan ko'ra siz biznikiga ko'chib kela qoling deb qo'llab quvvatlaysiz meni. Bo'pti. Agar ishing o'xshasa, yaxshilab eraysan. Hey, bu odamı dardı fakat arak. Hop, ereyim ben. Bopdu, bopdu, bopdu. Mayli, men işki keçişim kere. Bopdu, hop. Turin ya durmazsan çay payızı iç. Bopdu. Tayyar kıp koygen ben çay payı. Muzlat keçide tuğla narsa alıp tuldırıp koygen bu sen muzlat keçi. Odamga o'xshab nonushta qilsalaring bo'lmaydimi? Voy, oya, bilasiz-ku ertalabdan ishda ham bo'lmaydi. Menga kofe bo'lsa bo'ldi. Menga ham kofeni o'zi yetadi. Bilganlaringni qillaring. Xullas, buvingni ko'ndira olsak, bundan buyon biz bilan birgalikda yashaydilar. Voy, oya, hazillashyapsizmi? O'zi uyimiz 3 xonali bo'lsa, buvim tomda yashaydilarmi? Oya, rostdan ham. O'zi qo'ydi yilda bir marta borganimda zo'rqa nasihatlariga chidayman. Endi yetmaganiga har kuni quloqimda edi tambur cherishlari qolgandi. Oyi, ana, xolamlarnikida yashasalar bo'lmaydimi? Ularniki hovli bo'lsa. Ey, ahmoq qiz. Aynan. Shu xoling buvingni uyini tortib olmasligi uchun harakat qilyapman-da. Agar bu uylarni biz bilan yashashga ko'ndirsak, marra bizniki. Uyni sotib, puliga seni begami ko'z qilib uzataman. Seni esa o'qishga kiritaman. Voy, balosiz oyi. Unda menga bitta mashina ham berasiz. Ha. Xudo xolasa, uyi esa namon sotib olsak, ortganiga mashinani ham beraman. Rahmat, rahmat. Oyijon, zab kepsiz-da, qarang. Ancha o'zingizni oldirib qo'yibsiz, oyi. Bu qizingiz har kuni oyimnikiga boraman deganlari bejiz emas ekan-da, oyijon. Tinchlikmi? Yo, yaxshiman, bolam. Endi odam shuncha yil birga yashab bir kunda umr yo'ldoshini yo'qotgandan keyin odam dovdirab qolar ekan-da. Ha, to'g'ri, to'g'ri. To'g'ri. Siqilmay, oyijon. Mana biz nabiralaringiz bor. Nabiralaringiz juda sizni yaxshi ko'rishadi. Uyjon, bo'ldi. Endi siz biz bilan yashaysiz. O'zim o'rgilay. Nabiraginamdan rahmat. Rostida, buvjon, avval dodam bor paytlari ko'nglimiz xotirjam edi. Endi sizni bir o'zingizni yolg'iz qo'ymaymiz. Men xonamda birga yashaymiz. O'zim aylanay. Nabaraginalarim, rahmat. Rahmat sizlarga. Opam to'g'ri aytibdilar. Sizni ham dodamga o'xshab yuragingiz to'xtab qolsa, kim sizga tez yordam chaqiradi? Oyjon, to'g'ri. Dadam rahmatli trilik paytlarida 200 yuz qip qizil bo'lib yurardi. Go'zal bo'lib yurardingiz. Hozir rangingizda rang yo'q. Qarang, oyi. Nima bo'ldi? Biron joyingiz og'riyaptimi? Ha? Yo'q, bolam. Faqat qon bosimim oshib turadi. Boshqa kasalim yo'q. Eshitdingmi? Ha, bu kasallarni shoxini o'zingiz qilib olibsiz-ku, yana kasalim yo'q deysiz. Oyi, qand kasali, infarkt, insult, bular hammasini tag zamiri qon bosimi-yu, oyi. Hech qisi yo'q, oyi, siqilmang. Zo'r shifokorlarga o'zim sizni davolataman. Ha, to'g'rimi? Ha, albatta. Voy, oyijon, kuyovingiz shunaqa zo'r tanish shifokorlari bor. Bir pasta tuzatib qo'yishadi sizni. Bugundan boshlab oyim biznikida qoladilar. Xo'p. Charchamadingizmi? Keling, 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 o'tiring oyijon, keling.
Yaxshiyam, tanishimiz bor ekan, notariusda. Ha. Shunda ko'rdingiz-a, navbatsiz o'tkazvordi-ya. Oy jonim, boringizga shukr. Qizim, shu birog'iz Dilbar opangdan so'ramay uyimni sotding-da. Eshitsa xafa bo'ladi. Voy. Nega xafa bo'ladi? Birinchidan uy to'liq sizni nomingizda. Dadam rahmatli, aqlli odam bo'lganlarda. Nozik ishda ishlardilar. Shuning uchun ham sizni nomingizga uyni rasmiylashtirib qo'yganlari juda yaxshi bo'lgan. Uy to'liq sizni mulkingiz. Bizni uyga da'vo qilishga umuman haqqimiz yo'q. Qolaversa, oyijon, opamni dang'illama uchastkalari bor. Kichikkina uyi nima qiladilar, opam? Qo'ying, o'ylamang, siqilmang. Endi qizim da'vo qilmasa kerak. Ku, lekin u ham qizim, sen ham qizim bola. Eshitsa xafa bo'ladi-da. Yo'q, oyijon, xafa bo'lmaydilar. Chunki men bir gap aytaman sizga. Opam bilan uy sotishdan oldin maslahatlashib gaplashdim. Nima dedi? Oyimni siz olib ketasizmi yoki men olib ketaymi deb so'radim. Xo'sh, nima dedi u? Shu pochchangni bilasan, qolaversa qaynonam bilan yashayman. Meni olib ketishga ilojim yo'q deb javob berdilar. Shunaqa dedimmi? Oyijon, shunga majbur bo'ldim. Bilasiz, men har kuni ertalabdan kechgacha ishdaman. Ishdan chiqib har kuni sizdan xabar olishga umuman vaqt topolmasligim mumkin. Biznikida bo'lsangiz ko'nglim xotirjam bo'ladi. Bemalol ishga borib kelaman. O'zim qariman, o'zim boqaman sizga. Aja bo'lmasa, ana farangiz bor, qarab turadi. Ha, mayli bolam. Bular ish bo'ldi. Lekin bu pulni opangga ham bergin. Albatta o'z ulushlarini oladilar. Faqat hozircha bu haqda opamga indamay turing. O'zim sekin tushuntirib gapirib aytmayman. Aytaman. Yo'q, aytmaysiz. Mayli bola. Voy, oy jonim. Ey. Xudoga shukr ey. Ha, aytgancha oyjon, bir maslahatingiz kerak bo'lib qoldi. Xo'sh, shu desiz, nevarangizni bir boy xonadonni o'g'li yaxshi ko'rib qolgan. Ularni yaxshi surishtirdingmi? Asli xorazmlik boylardan. Yigit ham kelishgan. Kuyoving bormi desa, bor dekkinada. Qizim bilan birga universitetda o'qishadi. Birga o'qisa yaxshi ekan bolam. Har holda bir-birovini bilishadi-da. Yaxshilikka ku bu yaxshi, lekin shu ular bilan tenglasha olarmikanman deb nima qilishimni bilmayapman. Menga qara. Axir domni puli o'zingda-yu. Voy. Oyijon, u pullar sizniki-ku. Nimaga unaqa deysan? Axir men mana bu uyda sen bilan birga turibman-ku. Menga pulni nima keragi bor? Rostdan-da? Rostdan, bola. Voy. Rostdan. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, xudoga shukr. Mabodo oyimni ko'rmadingizmi? Voy. A, xolam bilan Nozim opam o'zlari bilan olib ketdilar-yu birga yashagani. Ha, voy, esim qursin. Aytgandi-ya, bir haftaga olib ketaman oyimlarni deb. Voy, yo'q, bir haftaga emas. Butunligiga olib ketdilar-ku. Uyi sotib ketishdi-ku. Lekin hali uydagi narsalarni olib ketishgani yo'q. Yo'q, adashmayapsizmi? Yo, ne adashaman? Voy. Voy, tavba qildim. Men nega bexabarman? Voy. Voy, tavba. Voy. Voy, qalmamga. Voy, ko'rsatib qo'yaman. Voy. Voy, tavba. Shunaqasi ham bo'lar ekanmi? Tavba.
kim o? Oyim men, Dilbarma. Vay Dilbar. Bolam. Sen misan bola canım? Oy, otsiz şey imillamasdan. Vay bolam. Singlik üstümden kuflap getip de. Nemeyi kuflap getirdi? Siz neme zaparttaki canavar mısınız? Sizi kuflap getirdi, kafas yotken de. Şimdi bolam. Karı kemper taş karıya çıkıp adaşıp padaşıp komasın degen durdu. Bir pas poylap durgen hazır kep kaladı. Oyi nememan aleykeni küçüğüm hamı poylap oturadigen. Uzun emin uyuz satıp yaka kev aldıyız. Yalnızlık kurusun kızım. Nema kılışım kere gidin. Sen oyimni olup git olmayman. Erim, kaynanam. Kuyuş muydu? Özümüz köpçülüğümüz degen iken sen o balın. Baraka topsın singling bilen kuyavin. Biz bilen ketasız, biz bilen yaşaysız deyip ap getip kalıştı. Şuna kadın, satırganın yüzü pülün ağzımada mı? Lekin balam, seni uluşun neyen bir adı? Menge uluşmaz, uy kerek. Pısmık, lakalatı değil mi? Şaşmayı tırsın kunini korsataman. Mancalakı. Vay opacan. Hızır yoklasam bularken. Ozu hazır işten çıkıp sizikige otmakçıydım. Lekin oymayam avaliydi. Birge otamızı edip durudum. Ay opa canım ey. Yok ey. Yaşımısız. Nege buradan beni yoklap kaldı? Vay. Kes etme opa can. Sizi sağındım. İşlerim cüdeyem kub. Umuma vakt topam yapman. Şu da siz. Xuda halası ciyaniyizi okurar kıldık. Kengi ayını ahirge toy başladık. Ha indi toy kılasız da? Oyun mu üylerini satıp kolizde cerrah cerrah pul bogenden kin toy başlaysız da Nazım ay. Ahır uyurge man cenini üylendirmek cidim doğru mu? Man sen gayet kendim at. Ope, hazır ki kunda kilele oz kaynanası ki zor ka hizmet kılışadı. Kaynana bu vüge ko umumen karamide. Men begane kilelege onamne işan miyman. Ha hop işan masken sen. Onam mu apkit kinedi? Üylerini satıp mı kılardın? Ha o uyda mani ham ulaştım var ku? İyi. Vay tövbe. Onam kesel bu sele karışke, darı derman ap gelişke, ıslarge, soğuge, hammasige, yugur yugurge, nazıma yugursun. Ta yarige siz ege bu mahçıyken sizde, ha? Menge kare, sen bile adı badı gepele şu buturuşke vaktim yok. Menge ulaşım berginde, yap tamam. Ne maksan kılık o gel. Odamga o'xshab, siz bilan gaplashib, ulush beraman deb o'ylab turgandim. Ammo bu gapingizdan keyin bir tin ham bermaydigan bo'ldim. Hali shunaqami? Shunaqa. Iloyim, teshib chiqsin bo'lmasa. Buyurmasin. Qarg'ayman. Hali shunaqa qarg'aymanki, ko'rasan. Uradi qarg'ishlarim seni. Voy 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 voy. Ey opa, shu kungacha agar qarg'ish o'tadigan bo'lganda odamzod umuman bu dunyoda qolmasdi. Buve? Buve? Ha, balam? Nega kiyimlarimni har qayoqqa tiqib tashladingiz? Topolmayapman. Balam, shkafinga qarab bo'lmaydigan bo'lib qolgan. Epaqayga keltirdim. Sizning nima ishingiz bor? O'zi sizni xonamga qayerdan ham kirgizdim. Menga qarang bu. Bundan keyin meni narsalarimga umuman qo'lingizni tekkizmang. Gapirsam xafa bo'lib qolasiz. Jon qizim, senga nima bo'ldi? Avvallari munchalik jerikmas edin. O'zicha sal narroqda yashasa qadrli bo'larkan. Biz bilan yashab qadringiz qolmadi buginam. Sizchi bu jon? Bizni o'zgartirishga emas, o'zingizni o'zgartirishga harakat qiling. Voy voy voy. Voy tinchlikmi? Nima gap? Nima gap? Ovozingiz 7 mahallaga eshitilyapti-ya? Oyi, men buvim bilan bir xonada turmayman. Bo'pti, yur qizim. Senga shirinliklar olib kelganman. Sen yaxshi ko'radigan. Bo'ldi, siqilma, xafa bo'lma. Yürü, bak, çıkıp dur. O
Oyi, boshqa bunaqa holatni ko'rmay. Qizim, nima yana? Azroq qilib pulingdan bergan. Pul nega sizga kerak? Do'konga chiqib muz qaymoq yemoqchiman. Tovba, yaxshi. Sizga pul beraman. Muz qaymoq yeysiz. Keyin tomog'ingiz shamollaydi, og'riydi. Unga ham dori darmonga yana kim? Yana hamma g'alba meni boshimda. Muz qaymoq ham yo'q. Pul ham yo'q. Aziz, bolam, ke ovqatingni yeb. Aziz. Voy, nima qilib o'tiribsan bu yerda? Ha? Nima bo'ldi senga, bolam? Tur o'rningda. Voy, nima? Bir joying og'riyaptimi? Menga qara, doktor chaqirtiraymi? Men ketimdan, polab yurishdan boshqa ishingiz yo'qmi? Ko'nglimga tegib ketdingiz. Chiqing xonamdan. Bu nima deganing? Voy, tovba. Uyimni sottirib, pullarni ishlatib, endi men uysiz qolganimga qayerga boraman? Endi sen uydan qaydayapsanmi meni? Agar azgina bo'lsa ham panatkiz bo'lganda xor bo'lib o'tirmasdingiz, bu ketardingiz. Uyingiz puli abush bo'ldi. Endi bizga ortiqcha daxmaza bo'ldingiz. Ha? Shunaqami bolam? Buva, men uylangunimcha uyi bo'shatib qo'yasiz. Yashin, to'smay turing. Yo, menga qara, nima deding? Shoshma. Bu g'alvalar ham bormadi meni boshimda. Dadasi, o'zi ham qizimizni to'yi dang'illama o'tdi-da. Voy, ishxonamda bir haftadan beri du-du gap. Lekin o'zing ham o'sha boylardan qolishmading. O'shalar bilan teppa-teng bahslashding, qoyilman. Ha, to'g'ri aytasiz. Dilbar opangga hayronman, qara. Mani ulushimni bermadinglar deb arazlab, to'yimizga ham kelmadi-ya. Kelmasa kelmasin. Shunda chiroyli to'yni ko'rmay qoldi. Oyjon? Uxlamayaptimi deysiz? Kechki ovqatga chaqirasan deb kutuvdim. Qornim ochib uxlab qopman. Ha, men siz uxlayapsiz deb o'ylabman. Keyin qorningiz to'q deb o'ylagandim. Mayli, keling. O'tiring, o'tiring, oyi, o'tiring. Mana choydan oling, oyi. Oling. Rahmat. Oyi, siz ovqat yedingiz deb o'ylab qoldirmabmiz. Azgina qolgan ovqat. Oling, oling. Men idishlarni yuvib turaman. Sobitjon, siz bilan Aziz to'g'risida gaplashmoqchi edim. Azizga nima qildi? Shu kunlarda Azizni yurish-turishi o'zgarib qolgan bolam. Ko'zlari suzilib, ranglari boshqacha bo'lib ketgan. Bo'sh bo'ldi deguncha qamalib olyapti uyda. Senga nima bo'ldi? Doktor chaqirtiraymi desam, ey qoching deb itarib menga qo'pollik ham qildi. Men unga hayron qoldim. Nimadan shunaqa bo'layapti? Oyi,
Kızık geplerini geplersiz de. Ha toy kıldık. Böyle beçere çarçadı. Şimdi beçere Farangiz sizden kutulgen bulsa ergeteyip Aziz Bey sizge tutulup dedi. Menden kutulgen bulsamış. Men bar yoku terbiyede adaşmaylar demokçiydim. İçtiyiz mi? Ayı, öyle bir yapı yapsın ha? Azını ota onası var. Terbiyene biz birimiz. Siz oylemen terbiyesi. Şimdi bolam katta bo'lib qoldi. Yaxshi ko'rgan qizi bor. Uylanmoqchi, lekin uylana olmayapti. Chunki sababi bordi, oyijon. Bir xonani siz egallab olgansiz. Bir xonani biz. A mehmonxonani ham yotoqxona, ham mehmonxona qilib kelinga bera olmayman-ku. Shunga bola bechora siqilib, kuyinib yuribdi-da. Oğlun endi 20'ye kirdi yu bolam. Aldır bir kasbni egallab olsin. Oqsin. İlimli, bilimli bo'lsin. Keyin oila qursin. Oyi. G'alati-g'alati gaplarni gapirasiz, ey. Kuyovingizga men turmushga chiqayotgan paytimda bular Azbekdan 1 yosh kichkina edilar. Eslay olasizmi? Şunun için öyle ölgünce deden rahmetli rüzgarını tartıp yürüdü de. Düşünmedim. Ne mi demek ki? Şun kampır anayı ne mi demek ki oza? Buldu dedesi. Asabileşmeyin. Ben hazır uzun gepleşip çıkamayayım. Ayı. Çünmadım. Ne uyumuzda cancel başlamazsız? Ha? Tövbe kıldım. Nima buldu sizge ozu? Ha? Bir oziz, yalqız yaşamayın deyip uyumge ap gelip sizge karadım, baktım. Na kızımını, na oğlumunu tınç koyasız. Endi köyüzge yapışı yapsız mı? Bize bilen yaşa giz gelmese. Ana, barin. Opam iki de. Bitti meni tuğup koyganız yok o. Opan senden hem, menden hem kapı. Cem meniki de zerikip ketayotgan bo'lsangiz, o'rtalaringizga boring, 2-3 kun dam olib keling. Pulim bo'lganda kerak edim. Endi tugatdi. Qaroy, nafaqa pulimni olasan, kartadagi pullarimni yechib olasan. Kartani o'zingniki qilib olgansan. Shu arzimagan pullaringizni menga minnat qilyapsizmi? Sen uchun arzimagan bo'lsa, men uchun arzigin. E, ayı, ben milyonlab topaman. Toyni asosan o'zimni pulimga qildim. Har kungi bozor uchorni asosan o'zimni pulimga qilyapman. E, sizning uyingiz puli ruvoh ham bo'lgani yo'q. Alo. Kızım yaxşı mısan? Assalomu alaykum oyi. Ha, nima gap? Va alaykum assalom. Yaxşı yuribsanmi? Bolam. Seni biram sog'indim. Meni uyinga, hovlinga olib keta olmaysanmi? Bir koy. O'shatda tursam deyman. Domda juda diqqa nafas bo'lib ketdim, bolam. O'zi uyimdagi bitta izmi qaynanam kam edi. Singil canım polisi, kızını to'yiga sharaqlatib ishlatib bo'ldi da. Endi xo'rlashni boshlayaptimi? Sizga faqat kencha qizingiz bo'lsa bo'ldi. Uyingizni ham, pulingizni ham unga berasiz-da, menga quppa-quruq mehringizni tutasiz. Bolam, hali bu boshlanishi oyi. Endi uni asl basharasini ko'rasiz. Bo'ldi, mana ishlarim bor. Sening bilan yashavering.
keling hola. Voy. Keling, keling. Nimaga chekada turibsiz hola? 3-4 kundan beri chiqay demaysiz. Tinchlikmi? Muzqaymoq yeb o'tirardik. Har gal muzqaymoqni tekinga berganingizga xijolatdaman. Xijolat bo'lmay xolajon. Hozir muzqaymoqqa pulim yo'q. Lekin bugun nagadir ichlarim yonib ketyapti. Voy xolajon. Muzqaymoq yig'im kelyapti. Joni sog' bo'lsin xola. Kun issig'iga meni ham juda ham muzdek narsa yig'im kelib turdi. İkalamız hazır. Mazza qilib muzqaymoq yeymiz. Yo'q, meni pulim yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Qo'ying, bexijolat. Xolajon, unaqa gapni gapirmang. Yuring, hozir salqinga o'tirib turing. Keling. Rahmat bala. Oshmas. Xolajon, qachon nima yegis kelsa, bexijolat chiqavering, xo'p? Rahmat qizim. Rahmat. Osh bo'lsin. Xola, sizni rahmatli onamday yaxshi ko'rib qoldim. Rahmat qizim. Rahmat. Onası yo'qlar sog'inib onasini qumsasharkan. Onası borlar qadriga yetishmas. Yig'lamang xola, yig'lamang. Qorning sochmi xola? U bu narsa beraymi? Yig'lamang xolajon, yig'lamang. Qizingizga ko'chib kelgan paytda ancha yaxshi tetik edingiz xola. Nima bo'lyapti? Kimdir xafa qilyaptimi? Yo'q. Hammasi yaxshi qizim. Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi bo'lsa. Bunchalik yig'larmidingiz xola? Yig'lamang. Balki nimadir yordamim tegar. Ayting. Muhabbatxon. Sizga bitta nasihatim bor. Mana sizda ham 3 ta qiz bor ekan. Ularni uzatib yuborganingizdan keyin hech qachon o'z uyingizni sotib kuyovnikida yashamang. Sotilgan uyingizni puli borida aziz bo'lar ekansiz. Puli yo'qligida esa kerak emas matohga aylanar ekansiz. Thank you.
kunim bitganga o'xshaydi. Xudo saqlasin. Bilaman. Men hatto o'zimni qizlarim ham eslashmaydi. Bolam. Siz onangizni eslab tilovatni qaror qilyapti. Meni ham duo qiling. Yaxshi narsalarni o'ylang. Yaxshi narsalarni o'ylang, xola. Chaqiringlar, tez yordam chaqiringlar. Xola. Rumolni o'ramay qo'yavering. Qo'shinlarni oldida onangizni ruhini hurmat qilgandek ko'rsatib, boshingizga bunday rumol o'rab qo'ying. Tushunmadim. Bu nima deganingiz, Muhabbatxon? Onangiz ruhlari kechirarmikan sizni? Yurishingizni qarang. Yushat. Tavba. Nima qildi yurishimga? Iye. Bitta gap aytayinmi? Onalar qiz tug'ilganda sirdoshim, mehribonim, dardkashim tug'ildi deb quvonar ekan. Siz nima qildingiz? Na mehr berdingiz, na dardini oldingiz. Bevaqt o'limiga sababchi bo'ldingiz. Essiz ona. Tavba. Yana uyalmasdan yurishingizni qarang. Onam, menimcha sizga ham o'zlarini bir jabr deydi qilib ko'rsatgan bo'lsalar kerak. Yo'q. O'sha kuni xolamni tekshirgan shifokor nima dedi, aytaymi? Xo'sh, nima debdi? Xolajon 3-4 kundan beri hech nima yemasdan och qolganlar. Natijada oshqozondagi yarasi ochilib ketgan dedi. Qo'shni bo'lib turib siz buni qayerdan bilasiz? Onajonim hech qachon oshqozonlari og'rimagan. Dadamning vafotlaridan keyin siqilib-siqilib tez-tez onajonim yuraklari bezovta bo'lib turardi. Onam yurak infarktidan o'ldilar. Bir kuni siz ham qariysiz, munkayasiz, keksayasiz. Ana o'shanda onangizga qilgan har bir zulmingiz uchun javobingizni olasiz. Menga qarang. Qo'shni bo'lganingiz uchun sizni hurmat qilib indamay turibman. Ja indamagan sari boshga chiqib olsam sizga uyat. Umuman olganda sizga emas, menga aql o'rgatish. Shuni bilib qo'ying. Onam o'lganlaridan keyin boshimga ketma-ket tashvishlar yog'ilib keldi. Boy xonadonga uzatgan qizim keyinchalik men ularni talabini qondira olmaganim uchun bitta bolasi bilan qaytib keldim. Qizim alamiga chidolmay bir qari kishiga ikkinchi xotin bo'lib erga tegib ketdi. Turmush o'rtog'im baxtsiz hodisa tufayli o'lib ketdilar. Onam bu gaplariga quloq tutmagan ekanman. O'g'lim giyohvandlarga qo'shilib butunlay es hushini yo'qotdi. Har kuni pul topib bering deb urushlar jonimga tegib ketdi. Qiynalib ketdim. Shuning uchun bundan qochib shu yerga keldim. Ha singlima, boshingizdan shuncha ishlar o'tibdi. Lekin xafa bo'lmang-u. Boshingizga tushgan bu musibatlarni
hammasiga o'zingiz sababchi ekansiz. Unda o'ylab qarasam-chi singlim, sizni ona qarg'ish o'rgan ekan. Bu yog'iga tavba qilishingiz kerak. Odamlar onaga zaru, buna ahvoli. Onajon.